bo'lsangizlar. Группа поддержка da yaxshi ishlaymiz. Kattakon rahmat. Kelin bolamiz chiroyli guldastalarni topshirish arafasida turibdilar. Bizda bo'ling oyi, sizni har doim yaxshi ko'ramiz. Hech qachon qizim yo'q demang oyi. Biz sizni Xudo xohlasa shu qizlaringizdan ham yuksak niqligiga ko'taramiz oyi. Sizni hammamiz yaxshi ko'ramiz. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar, hammanglar xush kelibsizlar. Avvalambor Shahzoda bilan Kamronga uzoq umr, baxt tilayman, tuganmas. Feruzaning gapiga qo'shilaman. Oyim bizani mehribonimiz, doim yo'limizni yoritguvchi chirog'imiz, duogo'yimiz, doim sog' bo'lsinlar. Hammamiz sizni yaxshi ko'ramiz, bizani suyanganimiz, o'g'illarni emas, doim bizani yonimizda oladigan mehribonimiz. Qancha chiroyli olqishlarimiz bo'lsin. Assalomu alaykum hammaga. Mana men ikkita opamni gapiga qo'shilaman. Oila sizni juda yaxshi ko'ramiz. Olqishlarimiz eshitilmadi.